qurib bo'luvdi, bituvdi. Shuna balkasim yo'mi, yuqa qilib qo'yibdi. Nima bu? Bular mashinada yaxshilarni qo'yibmiz. Yana bitta siz uchun maxsus aka. Qulashini qarang, qulash. Ko'rdingiz? Zating haydab qoldik, bo'lmasa. Mana Jizzax shahridagi Orom Orom bozorining yonidagi mana bu domlar va mana inshootlar tomonidan do'konlar, mana bu Oybek klinikasi, Oybek klinikasi yonidagi mana bu 6 etajli hali qurilishi bitmagan bino kecha kuni kecha soat 5 larda qulab tushgan. Hozir bu haqida qo'ldan kelgancha ma'lumot olishga harakat qilamiz mutaxassislar tomonidan. Ichkarida odam bo'lganmi, bo'lmaganmi? Odam tagida qolib ketganmi, qolib ketmaganmi haqida hozir ma'lumot olishga harakat qilamiz. Ha, hozir bu yerda insonlar jabr ko'rmagan. Bo'ldi, kranlar keldi. Tashqadan bera qoling. Gapiravering, gapiravering. Maskaz yechib qo'yganmi? Maska sizda hozir. Mazkur hodisa haqida kecha 17:00 larda xabar kelib tushgan. Darhol voqea joyiga Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, qutqaruv otryadi, boshqa avariya qutqaruv xizmatlari va tezkor xizmat vakillari yetib kelishdi. Bu yerga yetib kelgan zahoti xavfsizlik darhol ta'minlandi. Tezkor ko'rgan choralar natijasida bino hodisa atrofi o'rab olindi. Mustaqillik ko'chasidagi harakat vaqtinchalik va muayyan qismi cheklandi. Natijada bu yerdagi xavfsizlik ta'minlandi va eng muhimi hodisa oqibatida tan jarohati olganlar va halok bo'lganlar haqida ma'lumot kelib tushmadi. Biz uchun birinchi darajadagi masala bu albatta insonlarning hayoti va ularning xavfsizligini ta'minlash. Shu nuqtai nazardan bu yerda olib borilayotgan dastlabki ishlar albatta insonlar hayotini va salomatligini xavfsizligini ta'minlashdan iborat bo'ldi. Qarama-qarshi binodagi kuzatuv kamerasi o'rganilganda ham hodisa vaqtida bu yerda hech kim bo'lmaganligi ma'lum bo'ldi. O'rganishlar natijasida mazkur qurilish obyekti 2020-yilning mart oyida boshlanganligi, u xususiy tadbirkorlik subyekti tomonidan boshlanganligi, qurilish ishlari 2020-yilning dekabr oyida bayram munosabati bilan to'xtatilganligi va ob-havodagi keskin o'zgarishlar sababli hozirgi kunga qadar vaqtinchalik to'xtatib turilganligi ma'lum bo'ldi. Demakki, o'sha vaqtda aytib o'tishimiz mumkinki, hodisa sodir bo'lgan vaqtda binoda hech kim bo'lmagan. Shunga qaramasdan, hozirda mazkur hodisaning sabablari va uning oqibatlarini bartaraf etish ishlari olib borilmoqda. Hozir mazkur hodisa yuzasidan hukumat komissiyasi tashkil etilgan. Kelgusi ma'lumotlar mazkur hukumat komissiyasi faoliyati bilan bog'liq. Kamera qaysi tomonda bo'lgan? Kamera binoning qarama-qarshi tarafdagi, demak, savdo do'konlaridan olindi.